Yoshga doir pensiya tayinlash qanday tartibda amalga oshiriladi? Boquvchisini yo'qotganlik uchun pensiya qanday tartibda tayinlanadi? Yoshga doir pensiya olish huquqiga erkaklar 60 yoshga to'lganda va ish stajlari kamida 25 yil bo'lgan taqdirda, ayollar 55 yoshga to'lganda va ish stajlari kamida 20 yil bo'lgan taqdirda ega bo'ladilar. Xodimlarga pensiya tayinlash to'g'risidagi ariza oxirgi ish joyidagi korxona, muassasa, tashkilot ma'muriyati orqali beriladi. Ma'muriyat ariza kelib tushgan kundan e'tiboran 10 kunlik muddat ichida staj va ish haqi to'g'risidagi zarur hujjatlarni rasmiylashtiradi hamda ularni berilgan ariza va o'z taqdimnomasi bilan birga arizachining tanloviga ko'ra uning doimiy yashash yoki vaqtincha turgan joyi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasining tuman shahar bo'limiga yuboradi va shartda pensiya tayinlashni so'rab murojaat etgan xodimga pensiya tayinlashga tavsiya etish rad qilinsa, unga rad etish sabablari ko'rsatilgan holda yozma xabar qilinadi. Vafot etgan boquvchisining qaramog'ida bo'lgan mehnatga qobiliyatsiz oila a'zolari boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olish huquqiga ega bo'ladi. Bunda farzandlarga va yoshdan va mehnat qobiliyatidan qat'iy nazar, ota va onadan biri yoki er, xotin yoxud buva, buvi, aka-uka yoki opa-singillarga pensiya ular boquvchisining qaramog'idan turgan-turmaganligidan qat'iy nazar tayinlanadi. Marhumning qaramog'ida turmagan ota-onasi va eri, xotini ham keyinchalik kun kechirish uchun zarur mablag' manbaidan mahrum bo'lib qolsalar, pensiya olish huquqiga ega bo'ladilar. O'zgalarning parvarishiga muhtoj bo'lgan 80 yoshga to'lgan qariyalarga qarab turilgan vaqt hamda ish stajiga qo'shib hisoblanadi.